kartejimizde 12'te Gentra. Köyde gürük gürük o bir gönlüm. Grup olup hareketlenip yol hareketi koydularını düzgünlük için sizden spetten tekişli tarzda mamur evlenme rasmilaştırıladı. Amaldagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra guruh bo'lib harakatlanish va ana shu vaqt davomida avariya holatini keltirib chiqaruvchi turli xavfli manevrlarni bajarish taqiqlanadi va bunday xatti-harakatlar uchun javobgarlik belgilangan. Men shu o'qigan ishimni afsusdaman. To'yda guruh bo'lib yurganimdan bo'sha qaytarilmaydi. Guruh bo'lib yurgandik, biz salbiy oqibatlarni tushuntirishda mana qilgan ishlarimizdan pushaymondamiz. Yuqorida siz tasvirda ko'rib turgan va qilmishidan pushaymonligini bildirayotgan ushbu yigitlar ham uyushgan holda ma'lum bir miqdordagi pul evaziga to'y tadbiri uchun kortej tashkil qilib, qasddan yo'l harakati qoidalarini buzganlar va guruh bo'lib harakatlanganliklari yetmaganidek, yo'llarda o'zganlar va boshqalar hayotini jiddiy xavfga soluvchi harakatlarni ham bajarishgan. Shuningdek, ushbu qoidabuzarliklarni video tasvirlarga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashga ham ulgurishgan. Ularning bu harakatlari esa keng jamoatchilikning haqli e'tiroziga ham sabab bo'ldi. Jarima jazosini qo'llashdan maqsad o'sha huquqbuzarlikni qayta sodir etilishini oldini olish. Sizlarga ham jarima qo'llashdan maqsad mana shunday guruh bo'lib harakatlanishlaringizni qayta mana shunday guruh bo'lib harakatlanishlaringizni oldini olish. Nafaqat yo'llar, balki ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zlarini qoidabuzarliklarni targ'ib qilib, ijtimoiy tarmoqlarga joylab turgan haydovchilar ham aniqlanib, guruh bo'lib harakatlanish, yo'llarda avariya holatini yuzaga keltirish bilan bog'liq bo'lgan yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun ular bo'yicha tegishli choralar ko'rilib, kelgusida bunday yo'l harakati qoidalarini buzmaslik va targ'ib qilmaslik, ijtimoiy tarmoqqa joylamaslik bo'yicha tushuntirishlar olib borildi. Unutmang, sizning bunday qoidabuzarligingiz bir kun kelib, mana shunday ko'rinishda yakun topishi ham mumkin. Xulosa esa o'zingizdan. Muhammad Sadiq Usmonov Ruxsor News informatsion dasturi uchun maxsus.